Mening yurtim telekanalida Maftunkor Xande Erchil ishtirokidagi yangi serial premyerasi. Men Eda Yildizman. Juda yoqimtoy xonim ekansiz. Hayot kutilmagan sovg'alarga to'la tuhfa. Ustoz Aysel qo'ng'iroq qildi. O'qishga chaqirdi. Edaga Italiyada o'qish uchun taklif keldi. Ustoz rostdanmi? Qizning orzulari ushalmoqda. Italiya, meni kutgan Italiya. Biroq kutilmaganda bari o'zgardi. Sen rostdan ham g'irt kelbasan. Sen esa xatosini tan olmaydigan hissiz robotsan. Robot? Robot. Qalbim eshigini qoq. Tez kunda mening yurtim telekanalida. Bu dunyoda sen ko'rishni xohlaydigan eng oxirgi odam ham men edim shekilli. Shunaqa deb aytganding. Aynan.